Tavba qildim, mana shunaqa labli qizlar ko'payib ketdi. Xayrli tong, o'rtoqlar. Bardanko'lda tayyor biznes uchun joy chiqyapti. 16 ta xonasi bor. Tagida stomatologiyaga уже arendatorlari bor. Bitta o'tib ko'ringlar. Ориентировка si Chorvoqqa chiqib ketayotgan ham post bo'lardi. Shu yerdan bir 3-4 kilometr kirib keldim. Mana bitta bilyard karaoke bor ekan, shuni o'rtaligidagi ko'cha. Bundoq kelasizlar, 20 metrdan keyin mana shu здание. Əzəldən hər bir bəndə öz qisməti gələndə aşiq olub kiməsə qəlbən düşər kəməndə, xoşbəxt olsun aləmdə sevib sevənlər, sevginin qədrin bilənlər, dua edəyim. Man ko'p gapirishni yomon ko'raman-da, to'g'risi. Shu og'aynim "Gapirmaysan вообще", deydi-da. Nima kerak bor deyman. Lokatsiyani tushuntirding, tashlading, nomerini qo'yding, здания ni ko'rsatib ber, necha xona olaman degan odam по-любому keladi desam, yo'q, Face hamma gapiryotibdi deydi.